akobur turobovni otidan qo'yilgan otni mana shu ikkinchi tavaqqa qo'ydik. O'zimizni jondor farzandi faxrimiz Nurbek polvon ko'tardi. Bunga Samarqand viloyatidan Jonko polvon talab qilib chiqdi. Hozir kurashni boshlaymiz. Ikkalaringizga ham xudo omad yor bersin, kuch-quvvat bersin. Marhamat o'rtaga. O'rtada sizlarga hakamlik qiladi milliy toifadagi hakam ustoz Mehriddin polvon hakamlik qiladi. Marhamat aka, olib boring. Omad yor bersin ikkalangizga. Bo'l. Marhamat. Polvonlar o'tiringlar, orqadagilar ham ko'rsin, o'tiringlar. Qani, bir yaxshi kurash bo'ladiganga o'xshayapti. Qani? Ha. O'rtada kurashingli polvon. Nima gap nasino? Şovunuzu sona yaklaşa sarf edin ama. Ama o zaman anca bana anca basın video gemen yine arkadaşlar yaparken ne gireyim yok hayır mı? Nurbek Polo oluşayım. Şimdi uçukları kuraştık. Şinancı yok, işten git. İşte birden git. Hani bol tapol onu seni git. Hakamni qo'yganmizda nima desa shu shuni gapirgan. Agar o'sha aytayaptiki, avval tizzasiga tushdi, ostanovka bo'ldi, keyin usulni bajardi, deyaptilar. Shu uchun kurashchi norozi bo'lmasin, bu ham namoyidan kelgan. Kurashtiring.
xarob bo'lsin. Ey. O'tir aka qarang. Dastadan qaldi. Anam tugada shinana. Ana bir qimman bo'lmanga. Ana intu ger ana men dastan chiqdi. Aqqoban ism va kamera. Shta intu yachit bangtangir. Kurashchilar, o'rtada kurashayotgan kurashchilar, jon berib kurashinglar. Oxirgi bir nechta kurashdan buyon katta polvonni faqat lichiya qilib kurashyapti. Qaysi tuyga qarama, qaysi bayramga qarama, faqat lichiya. Chiqaramiz, dunyoni 18 marta yutgan deb lichiya qilasizlar. Xalq norozi bo'lyapti. Shu uchun xalqni roziligi uchun ham bir san'atingizni ko'rsatinglar. Halol mehnat qilgan mana bu aka. Polvonlar, kurashinglar, Botir aka, lichiyaga biror narsa yo'q. Siz nima desangiz o'sha gap-gap. Ana bu ikkala polvon 125 kun, 1 soat 45 minutdan beri kurashyapti. Ikkalasini bahosi 0-0. Bir ochkoni ham olgani yo'q. Kurash bir san'atni ko'rsatmani. Ana, qormayın da qoling. Joni qutir turma, kurash. Eko, to'xta, bel qo'y ikovni. Yana 100 qo'l qo'ysang ham bular yerda seni umring o'tkaradi. Bel qo'y. Bu davrada bitta kurashmay qolib ketgan para bor ekan. Mana Xorazmdan Jaloliddin polvon. Xo'sh, Galasiyodan To'lqin polvon chiq. Nima qo'yamiz bularga? 300 ming so'm pul chiq. Rozi bo'lmayaptimi? Rozi bo'lsa chiqsin ketsin ekan o'yin. Sizlarni berak hech kim kafilligini olmagan bir kun kurashtiraman dedi. 20 minut o'zi uzoqi bilan qo'yish kerak. 40 minutdan beri kurashib o'tirsin. Bel qo'y. Rozi bo'lsa shu bo'lmasa chiqsin davradan. Tamom, Rishat qil. Jo, qani? Ha. Ha. To'xta komandasi bo'ldi. Ha, Jon Kapolo. Ana shu Nurbek polvonni olishayotgan Jon Kapolo birodarlar. 150 polvon, 150 kilogramlik polvon bilan tim-tik kurashyapti. Otasiga rahmat, ustoziga rahmat. Bir qarsak bo'lsa shu. Ijtimoiy tarmoqlarni portlatgan polvon bu.
Rahmat. Rodarla yana bitti aparat olup etken egen karşıdan kegen kurbanımız hazır geldi. Bir kuraşıp geteyi şu davrada bir sanatımı görsataydı yaptı. Kaç kadar yolu gülüzüm Rod Polvon. Bunga Rıfat Polvon Karakölden talep kılıp çıktı. Bulaga 250 bin or 300 bin sen mükafatın çıktı davraga. Gelin. Rıfat Polvon gelin. Salam aleyküm. Yağmurunuzun ne ismi söylemiyor? Sağ ol ya, tan salama. Allah'da merak. Zafer Polo. İnternet ama sizler bu kadar mutlu var o yüzden işte. Uzun abayil beyanmış. Ne var daha beyanmış? Çoraş benim kat kat dedim. Bacho, akı tavakla ki yanda Allah'u da Allah'u da olin kiçke kuramız. Anı şok için... Gözün polu, kaç kadar yolda? Amin. Gitaşta da. Ufuna bas çok gitaşız Mayıs'ına. Oli tavak burada gel, oli tavak amegren. En az sosyal samı. Sözümüz Haydar Polu. Oli tavak. Muslim ha. Muzaffer Polu hakemlikle. Kuraşların Noroz'u böyle yaptı Polo. Arab Xona qishlog'idan Ozod Qassolan Jonga Polvon 20-25 daqiqadan beri kurashyapti. Rahmat, yomon kurash ko'rsatmayapti. Hozir kelishgan holatda yana 5 qo'l kurash qo'yamiz. Kurashing. Botir aka, halol bo'ldi. Kurash halol bo'ldi. Umidjon, rahmat senga. O yetitsa bo'lgan qani. Ümit Polvon, Navoiylik Polvonumuz ustan galaba kazandı. Gülyonlik Polvon. Ümit Polvon. Agar niçe bölse. Ular 5 pul olishadi, shundan keyin aytib eshitiladi. Bel ushlashiladi, ha bo'lmasa. Navgadidan havuçlarını boşladı
Mardon polvon san uchun yana 100 ming so'm qo'shan qildim men. Haloling bo'lsin, rahmat senga. Qashqadaryodan Asbek polvon, Olotdan Ilhom polvon, beki, nima qo'yamiz? 200 ming so'm pul. Chiqing davraga. Ana kurash. Ana. Yo'q, hech gap yo'q. Hech gap yo'q. Ilhom polvon qarang bularga. Ilhom polvon. Ilhom polvon keling qani davraga bularga qarang. Tilla polvon kelyapti. Harakat qiling tilla polvon. Ikkalasini mukofot 200 ming so'm qarang bular. Kurashdim. Nechta qo'l bo'ldi Erdin aka? 2 qo'l qoldi. 2ta bo'ldi. Yana 3 qo'l kurashdi. Cücüm polvondi. Bu karşılık polvon lakabı cücüm. Bekor. Dörtüncü kol kuraş yaptı mı? Boturaka ne çikol kaldı? Üç kol. Vaqtni o'z davraga chiqaraman. Iltimos, olinglar 15 daqiqa saqlaga. Ketinglar 15 daqiqa. Otni olib keling otni. Olib kel. Bolta polvon keling bera. Bolta polvon keling, Bekzod polvon keling bera. Birodarlar, Xorazm viloyatidan 2-chi tavaqni olgan, 3-chi tavaqni olgan Bolta polvon g'alaba qozondi Bahrom polvonning ustidan. Halol g'alaba qozondi. Bekzod polvon otni berdi. Jonka polvon salkam yarim soat 40 minut kurashdi. 100 qo'l kurashdi qarib. Ikkalasi undan keyin yana 5 qo'l kurash qo'ydik. Bir narsa aniq bo'lsin deb, unda ham aniq bo'lmadi. Hakam aytayaptilarki, ikkalasi nichiya barobar deyaptilar. Bularga qo'yilgan mukofot davraga qaytib qo'yiladi. Bularni kurashni egalari rozi qiladi. Kelinglar. Kelinglar. Kelinglar ikkalasi. Rozi qiling, buni ham ikkalasini ham. Ikkinchi tovoqga Nurbek polvon bilan Jonka polvon nichiya olishdi. Mana talab qilib kelyaptilar Bobur Ochilov. Bobur Ochilov Jonkaga talab qilib. Davraga birinchi tovoq polvonlarni taklif qilamiz. Muhsin polvon. Şirin polvon, keling. İkkalasi nichiya bo'ldi. Hozir Bobur Ochilov tavaqni olaman dedilar. Bobur Ochilov olsalar videosini olamiz nasib bo'lsa.